Chirchiq shahri aholisining yashash tarzi kundan kunga o'zgarmoqda. Zamonaviy ko'chalar, bog'chalar, maktablar va mana shunday zamonaviy osmonopar binolar. Uzoq yillar davomida Chirchiq shahrida birorta ham ko'p qavatli uy-joy qurilmagan edi. Keyingi yillarda shahar qiyofasi tubdan yangilandi. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan Chirchiqda ham o'nlab zamonaviy, zilzilabardosh va energiya tejamkor ko'p qavatli uy-joylar bunyod etildi. Osmonopar mana bu kabi 16 qavatli turar joylarni yaqin-yaqingacha tasavvur qila olmasdi. Bugun esa chirchiqliklar ana shunday qulay sharoitda zamonaviy uy-joylarda yashamoqdalar. Bizni Chirchiq shahrimizda bunaqa yangi uylar qurilmagan edi. Shu 30 yil, 40 yil atrofida. Burun buyoqlarda yarim joylar tashlandi edi. Odamlar yura olmaydigan joylar edi. Hozir mana zamonaviy 18 ta uy qurildi. Bu uylar ijtimoiy himoyaga muhtoj, ikkinchi guruh nogironlar, birinchi guruh nogironlar necha yillab uysiz obshijitiyalarda yashagan shularni biz uyli joylar qildik. Hamma minnatdor, prezidentimizga ming rahmat. Yana oldida zamonaviy 16 etaj uyimiz qad ko'tardi. Yana qurilmoqda. Oldingi imkoniyatlardan hozirgisi juda ham yaxshi. Hamma minnatdor. Orziqqan kunlariga yetib kelgan insonlar juda ham ko'p. Biz hozir Chirchiq shahrining eng baland nuqtasidamiz. Ya'ni bu yerda bunyod etilgan 16 qavatli uyning tom qismidamiz. Bu yerda bir emas, ikki emas, naq 4 ta ko'p qavatli uy qurilgan. Mana shu uylar haqida batafsil ma'lumotni hozir Farruh akadan eshitamiz. Chirchiq shahridagi qurilgan mana shu 16 qavatli turar joyimiz bu nafaqat Chirchiq shahri uchun, balki Toshkent viloyati uchun ham o'ziga xos yangilik bo'ldi desak bo'ladi. Viloyat bo'yicha eng baland qavatli turar joy majmuasi hisoblanadi. Bu turar joy majmuamiz davlatimiz rahbarining 58-86 farmonlari asosida bunyod etildi. Buni ikkitasida davlat dasturi asosida mahalliy hokimiyat tomonidan shakllantirildi ro'yxati va ikkitasi erkin sotuvda. Ushbu uylarimiz quyma temir beton konstruksiya hisoblanadi. Seismik jihatdan uyning zilzila bardoshliligi 9 balni tashkil etadi. Inshootning yuk ko'tarishi va tashqi muhitda tuproq qatlamini sifatsizligi bois har bir uyimizni o'sha fundamentida 102-tadan qoziqsimon poydevor urilgan. Ya'ni o'sha svay deydi, qurilish tilida svay urilgan. Bu o'sha inshootdan tushayotgan yukni to'g'ridan-to'g'ri svay orqali tuproqni qattiq qatlamiga yetkazib berishga xizmat qiladi. Ushbu uylarimizda barcha sharoitlar yaratilgan, ikkitadan zamonaviy liftlar o'rnatilgan, raqamlashtirilgan texnologiyalar keng foydalanildi, mahalliylashgan qurilish materiallaridan foydalanildi. Bu uylarimiz ikki xil loyiha asosida barpo etildi. Biz mana hozir tom qismida turgan uyimiz, demak 64 ta xonadonli har biri. Har bir qavatida 3 ta 3 xonali, 1 ta 2 xonali xonadon mavjud bo'lsa, u tomonda joylashgan 16 qavatli turar joyimizda esa 80 xonadonli har biri. Har bir qavatida 1 ta 3 xonali, 4 ta 2 xonali xonadonlar joylashtirilgan. Biz hozir ko'p qavatli uyning 15-chi qavatidamiz. Bizga ma'lum qilishlaricha xonadon vakillarining ayrimlari ko'chib kelishni boshlagan. Ularning biri bilan hozir suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasiz? Mumkinmi? Rahmat, ha, keling. Uylar muborak bo'lsin. Rahmat, shukr. Yangi uylar, shinam uylar qurilib bo'lsin. Rahmat, xudoga shukr mana. Ko'chib kelishni boshladingizmi endi? Ha, xudo xolasa mana endi yopyon sertifikat tozalab. Aslisiki, so'k ko'chib kelmoqchimiz xudo xolasa. Nechta xona bu uyingiz? Bizga tanishtiring. 3 xona bu yerda. Koridor mana bu yerda hammasi. Katta, keng, yaxshigina. Uy olishdan oldin qayerda yashagansiz? 17-chi mahalla Mirzog'olib ko'chasida uchastkada yashaganman. Ota farzandlarim bilan hovlimiz kichkina, uyimiz joyimiz kichkina bo'lib, farzandlar bilan sal anaq qoldik. Nechta farzandingiz bor? 5 ta farzandim bor. 5 ta farzand. Xudo xolasa. Nabiralar bor 9 ta. Jami nechta kishiga endi xonadonda? 19 ta qoldik, ko'payib qoldik, ha. O'shandan keyin nogiron qizim bor, birinchi guruh. Gulnara Usarova, ikkinchi farzandim bo'ladi shular. Hozir 34 yoshda. O'zidan o'zim kasallik boshlanib nogiron bo'lib qolgan hozir birinchi guruh nogironi. Shu dokument topshirib, bizlar dokumentimiz o'tdi. Bizga beriladi ham bo'ldi. Prezident qarori bo'yicha hokimiyat tomonidan bizga shu uy berildi. Mana shu xudo xolasa shu uyga ko'chmoqchimiz endi mana. Harakat qilamiz. Bu yoq ko'chib o'tasizda. Shu qizim bilan bir o'zi ishni qila olmaydi, qo'lida narsasi kelmaydi ularni. Shuning uchun adasini birga shu yerga ko'chib chiqmoqchimiz xudo xolasa. Prezidentimizga rahmat. Nazardan qoldirmay bizga kerak yordam berganlarga shukr.
Uylarga yetishdi, xudo xolasa. Xursandmisiz imkoniyatga? Albatta xursandmiz. Buni men o'ylamagan, bunaqa uy olaman deb men to'g'risi aytsam kuchim yetadi bunaqa uy olishga deb o'ylamaganman. Lekin prezident tomonidan berildi. Boshlanish to'lovini to'lab berishgan. Biz olamiz deb o'ylab, bunaqa ololmasak kerakmi? Lekin davlat to'ladi, rahmat, xudoga shukr. Bosh to'lovni to'lab, bu yog'ini o'zimiz xudo xolasa yetkazamiz oxirgacha. Yo'q, hujjat topshirganda beradim, yo'qmi degan kelishib bo'ldi. Ha, shunaqa bo'ldi, chunki mahalla aytdi, biz javob bermaymiz, o'tsa olasizlarda, xafa bo'lsa yo'q aytadi. Kutdi, sabr qilib, mana yetib keldi shikillarga. Qarshiganda xursand. Rahmat sizlarga ham, rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. ...2018, 2019 va 2021 yillarda Toshkent viloyati bo'yicha 123 ta ko'p qavatli turar joy qurdik. Shundan aynan 18 ta 7 qavatli turar joy va mana ko'rib turganingizdek 4 ta 16 qavatli uyni Chirchiq shahrida bunyod etdik. Bu uylarimiz quyma temir beton konstruksiya hisoblanadi. Turk texnologiyasi asosida barpo etildi. Shuni e'tirof etish kerak, har bitta uyimizda bunyod etishda o'rtacha 150 ta mavsumiy ishchilarni bandligi ta'minlandi. Uylarimiz to'liq gazlashtirilgan. Oldin 16 qavatli uylarda gaz bo'lmagan. Yo'q. Oldingi 16 qavatli uylarimiz gazlashtirilmagan, mana bu uylarimiz 100% to'liq gazlashtirilgan va har biri alohida individual isitish tizimiga ega. Va shuningdek, tashqi tomoni mana ko'rib turibsiz, bazalt mineral plitasi bilan qoplangan. Bu uyni shu yozda salqin, qishda issiq bo'lishini ta'minlaydi. Bu ham uylarni arzonligiga xizmat qiladi. Albatta, va uyni tez bitishiga sabab bo'ladi. O'ylaymizki, Chirchiq shahrida hali ko'plab 16 va bundan-da yuqori qavatli uylar quriladi. Chirchiq aholisi uchun, Chirchiq xalqi uchun o'zgacha bir baribir quvonch baxsh etadi, shahar ko'rkiga yanada bir chiroy baxsh etadi. O'zingizni uyingizdan atrof muhitga qarab, manzarani juda ham chiroyliligini ko'rish bu har bitta inson uchun katta baxt deb o'ylayman. Men o'zi Toshkent viloyati Qibray tumanida ota-onam uyida bir nafar farzandim bilan istiqomat qilardim. Magistraturani bitirganimdan keyin Toshkent viloyati Chirchiq davlat pedagogika institutiga xorijiy tillarni o'qitish bo'yicha o'qituvchi sifatida ishga qabul qilindim. Shundan beri, ya'ni ba'bir nima deydi, uy bilan ishxonani orasidagi masofa uzoq bo'lsa, odamni ozgina kayfiyatiga ta'sir qiladi. Charchaysiz ba'bir. Shunaqa narsalar bo'lardi. O'shanda rosa ham xolirdim-da, o'zim uyim bo'lishini, farzandim bilan o'zim uyimda bemalol maza qilib yashashni xolirdim-da. Talabalik davrimda darsdan tashqarida, ya'ni bo'sh vaqtimda ishlab, shunaqa qilib pul yig'ib, yetmaganiga uydagilar yordam berishdi. Shu bilan davlatimiz tomonidan yordam tariqasida shu imtiyozli uylar berildi. O'shanda men ham, ya'ni ariza yozib topshirgan edim. Bir yildan keyin, ya'ni uylar qurilib tayyor bo'lgandan keyin chaqirishdi. Kalitni qo'limga berishdi. Shundan beri haligacha ishona olmayman-da. Farzandim yosh bo'lishiga qaramasdan so'rardi-da, qachon o'zimizning uyimiz bo'ladi deb. Duo qilgan bo'ladi, durardim. Mana erishdik. Endi sekin ko'chib kelish arafasida turibmiz. Bir haftalarda xudo xolisa to'liq ko'chib o'tamiz uyga. O'zimiz endi bemalol mehmon chaqira olamiz. O'zimizning uyimizga har doim eshigimiz ochiq. Juda ham xursandman, baxtliman. Bizning davlatimizda juda ham imkoniyatlarimiz katta. Lekin har bitta inson o'sha imkoniyatni o'zi to'g'ri foydalanib bilishi kerak bo'ldi. Boshqa bizdan talab qilinadigan og'ir narsa yo'q. Xo'jayinim ishlar shaharda bo'lganligi uchun biz betdan qatnab ishlashlarga qiynalganimizdan kvartira olib, kvartirada yashadik. Keyin qaynona qaynotam qo'llarida qaytib kelib to'rilarni yashadik. Etdi 3 ta oila yashaganimiz uchun qiynalganimizdan Yoshlar ittifoqiga ariza topshirdik. Shu munosabat bilan 3 xonali uy so'rab murojaat qilgandik. Murojaatimizni ijobiy qabul qilishdi. Bizga 3 xonali uy ajratib berishdi hokimiyatdan. Biz bundan juda ham xursandmiz. Hozir farzandlarimiz o'zini alohida xonasi bor, dars qilish uchun, o'ynash uchun oldin bitta xonada qiynalib qolgandik. Biz bilan birga yashardi farzandlarim, bitta xonada turar edik. Mehmon qabul qilish uchun ham sharoitlarimiz yetarli. Farzandlarim o'ynash uchun ham hamma sharoitlar bor. Farzandlarimni bog'chaga qo'ygandan keyin o'zim ham ishlash niyatim bor. 12-chi etajda yashasam ham, lekin hech qiyinchilik ko'rganim yo'q. Sharoitlar bizga juda ham ma'qul keldi. Chirchiq eng chiroyli shunam uylardan bittasida yashayapmiz. Oldin hovlida yashagan biz,
qaynim borligi sababli uylantirishimiz kerakligi uchun biz bo'lib chiqqanmiz. Mana ko'chib keldik, hamma sharoitlar bor. Svet, suv, gaz, hamma narsasi bor. Liftlari ham ishlab turadi. Bizga yoqqan tomoni svet o'chmas ekan hech qachon. O'chsa ham ikkinchi liniya ulanar ekan avtomatik tarzda. Prezidentimizga tashakkur etaman. Chunki bizdagi yosh oila boquvchisini yo'qotgan, kam ta'minlangan oilalarni uy bilan ta'minladilar, imtiyozli kredit ajratdilar. Boshlang'ich to'lovini to'lab, keyin qolgan oy-moy to'lab olamiz. Muhimi endi o'zimiz uyimiz, o'zimiz vatanimiz bor. Chirchiqlik Bobur Mirzo Ko'kiyev ham 7 yil ijarama-ijara yurib sarson bo'lgan yurtdoshlarimizdan biri. Bugun undan baxtli odam bo'lmasa kerak. Boisi oilasi bilan Chirchiq shahridagi zamonaviy turar joyga ko'chib o'tdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchayapsizmi? Salomingiz kirsak bo'ladimi? Kiring, kiring. Yangi uyga ko'chibsiz deb eshitdik. Shunga yo'qlab keldik endi. Yaxshimisiz? Yaxshi ko'chyapsizlarmi? Salomatsizmi? Qayerga mehmon bo'ladingiz? Suhbatingiz olaylik keldik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchayapsizmi? Uylar qulluq bo'lsin. Kiring. Yaxshisiz, charchayapsizlar, tinchsiz. Rahmat. Yaxshi keldingiz, mana. Qanday ishlayapsiz? Sharoitlar yaxshi, xudoga shukr mana. Issiq suv, sovuq suv hammasi joyida. Liftlarimiz ishlab turibdi. Qachon ko'chib o'tdingiz bu yoqqa? Yaqinda ko'chib o'tdik. O'zimizga sharoitni qilyapmiz. Oldin qayerda turardingiz? Oldin shu 7 yillarcha ijarada turib, ko'chib, shunaqa qiynalib yurgan paytimiz bo'lgan. Endi moslashganimizda kvartiradan chiqish yoki uy egasi uyini sotgan, kvartiradan chiqinglar degan muammolar bilan ko'chib, mana endi oxiri o'zimiz uyli bo'ldik. Ariza bilan murojaat qildik. Arizamizni ko'rib chiqdi. Oxiri niyatimizga yetdik. Yiqqan pullarimizga bo'lmag'ish to'lovlarni qilib, mana hozir uyli bo'ldik. Nech xona edingiz? Uyimiz 3 xona. Oldin mana ijarada turganman deyapsiz. Uy egasi sotish mumkin, burjini o'zgartira olmaysiz. Shunaqa muammo bo'lgan-a. Ba'zida issiq suvda muammo bo'lgan, ayniqsa qishlik kunlarda atablar uzilib qolgan yoki nimadandir qarzi bo'lib yoki uyog'iga singan yoki almashtirish iloji bo'lmagan, o'zimiz uchun sharoit qila olmagan. Hozirda endi o'zimiz uyimiz, hammasi o'zimiz qo'limizda. Issiq suvni xohlasak, mana bu yerda ko'tarib, xohlagancha gradusda qo'yib, bemalol o'zimizga sharoitlarni to'g'rilab olishimiz mumkin. Sizga ham uylar qulluq bo'lsin. Rahmat. O'zimizga buyumlar olgimiz kelardi. Ijarada uy olib bo'lmaydi. O'zimizga sharoit qilish xohlardik. Nech xona uyda turgansizlar? 2 xona, 3 xona ijarada. Ijarada turganlar biladi. Qamoq turganlar, qiyinchiliklar, muammolar. O'zimiz uyimiz bo'lsa, o'zimiz vatanimiz bo'lsa, sharoitlar yaxshi bo'lsa, faqat orzu edi. Mana orzuyimizga yetishdik endi. Sizning hamkasblaringiz, boshqalar sizga havas qilib yurishgan bo'lsa kerak. Ha, hozir mana uy olganimdan beri hammasi havas qilib, yaxshi bizga nasib qilsin deb maqul yuribdi. Ishxonangizga uzoqmasmi? Yo'q, ishxonamiz ham yaqin atdi. Pedinstitutda abitga ham kelib ketdi. Bemalol mana shu uyda choy ichib ketishimiz mumkin, bemalol. Yurt boshimizga alohida men minnatdorchilik bildiraman. Odam orzusi bo'lganda, katta maqsad bo'ladi. Orzuyim mana o'zim uyim bo'lishni xohlaganim. Mana necha yildan beri yig'ib terib, oxir mana shu niyatimizga yetdik, uyli bo'ldik. Bizdek baxtli odam yo'q-da. Buni so'z bilan ta'kidlab bo'lmaydi-ku. O'zingni uying bo'lsa, uyingda ham tinchlik bo'ladi, ishxonangda ham tinchgina ishingizni qilib, ko'ngil xotirjamda. Ertaga kimdir bizni chiqarib yubormasmikan degan maqsadda bo'lmaydi, o'zimiz uyimiz. Mana shu uylarda xudo xolisi to'ylar qilib, hammamiz baxtli yashaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Uylar yana bir bor muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Sinimmi, bir xonali uy bor edi. Shu bir xona uyda 7 kishi yashaganmiz. Nogiron otam, men, sinimning oilasi bilan yashaganmiz. Keyin mahallaga murojaat qilganman. Obshitadan bir xona ajratib berishdi. Obshitada sharoiti to'g'ri, og'ir. Mayli, 3 yil yashadim shu sharoitda. Keyin mahallamizga murojaat qildim. Shu hayotda ikkinchi guruh nogironligimi, bitta boquvchim o'g'limmi, ana inobatga olib, boshlang'ich to'lovini to'lab berib, ko'p qavatli uylardan 2 xonali uy berishdi. Men avvalambor prezidentimizga minnatdorchilik bildiraman. Mana o'zimning uyim, o'zimning joyim, o'zimning tomim bor.
Shundan men minnatdorman. Kelinim, nevaram bor. Shular bilan yaxshi hayot kechiryapmiz hozir. O'zim xohlagandi. Hammadan ham issiq suv, sovuq suv bor. Obshitada suvga o'chirtga turardi, hojatxonaga. Mana hozir hamma sharoitlar bor. Mana hozir Chirchiq shahrini aylanib, ko'p qavatli uylarni ko'rdik, aholi bilan muloqot qildik. Yaqin yillarda Chirchiq shahri juda katta o'zgarishlar bo'lganda. Tan olishimiz kerak, 90-yil yildan keyin Chirchiq shahrida umuman uylar qurilishi kamayib ketgan, qurilmagan desa ham bo'ladi. Asosiy qurilishi 17-yil yildan boshlangan. Bitta bizda 17-yil yildan boshlaganda bitta shahar qurilishimiz, masalan, jamiyati, qishloq qurilishimiz, masalan, sizlarga buyurtma hisobida ishlab, uylar qurilgan. Mana o'zingiz ko'rib ko'rgan uylar, 7 qavatli, 42 xonadonli uylar. Aholiga har tomondan sharoit yaratilgan. Soniga keladigan bo'lsak, hozir bu yilda 2017 yildan 2021 yilga qadar Chirchiq shahrida 40dan ortiq ko'p qavatli uylar qurildi. Bu yerda 3 qavatli, 5 qavatli, 7 qavatli, mana o'zingiz ko'rdinglar, bu yerda 16 qavatli uylar qurildi. Bu degani hozir kamida o'rtacha hisobda 1.5 mingdan ortiq xonadonli uylar qurildi. Bu degani uy-joyga muhtoj, kam ta'minlangan fuqarolarga uy-joyni ta'minladi. 1.5 mingta oila uy-joy ta'minlanishi bo'ladi. Buyurdik, imkoniyatlar qanday endi? Yangi qurilgan ko'p qavatli uylarda hammasida individual 2 turli qozonlar qo'yilgan bo'lib, o'zini issiq suvi, o'zini issiqlik tizimi mavjud bo'ladi. Fuqarolarga sharoit yaratildi. Eng muhimi kalit qo'lga topshirilgan, aholi ko'chib-kelib yashayapti. To'g'ri. Yana bitta narsani ta'kidlash kerak. 2021-2022 yilda Chirchiq shahrida yana 5 mingdan ziyod xonadonli 100dan ortiq ko'p qavatli uylar qurilishi rejalashtirilgan. Ha, 1 yil davomida 100dan ortiq uylar. To'g'ri, xuddi shunaqa. Bu degani, ya'ni 5 mingta oila uy-joyga muhtojlar. O'zbekiston prezidentining 61-86 qarorlariga asosan tadbirkor tomonidan ipoteka asosida fuqarolarga 20 yilga kredit hisobidan quriladigan uylar. Mana 4-5 yil ichida 40dan ortiq uy qurilyapti. Demak, bu aholiga ehtiyoj bor, ko'pchilik uy-joy bilan ta'minlash muhtoj bo'lgan. Va yana bitta raqam aytayapsizki, 1 yilning o'zida, ya'ni 2021-2022 yilda 100dan ortiq uylar quriladi deyapsiz. Demak, ehtiyoj bor, aholiga imkoniyat bor. To'g'ri. Yurgan joyimiz, masalan, Shodlik mahallasi, bu yoshlar mahallasi desa bo'ladi. Chunki mana 18 xonadon o'zimizdan ko'rganmiz, asosan yosh oilalar. 792 ta o'rinli yangi maktab quriladi, zamonaviy maktab. Mana shu yerdan. Shu yerdan, shu mahalla turadim, 16 etajli yonida quriladi maktab. Tibbiyot tomonidan xizmat ko'rsatish yaxshilash maqsadida yana 500 qatnovli oila poliklinikasi qurilishi rejalashtirilgan. Bu Shodlik mahallasida aholiga sharoit yaratish maqsadida shu yon atrofdagi mahallani ham qamrab olgan mo'ljalimdan 500 qatnovli oila poliklinikasi qurilishi rejalashtirilgan. Buni ham amalga oshiramiz. Asosiy ko'chamiz bor, shu yerda umrim o'ta bo'lgan, keyin mana eskirgan uylar bor, shu aslining boshiga asosan renovatsiya asosida 7 qavatli 90 uylarni qurish rejalashtiramiz. Birinchi qavatini maishiy xizmat ko'rsatish tepa qismlari uy-joyga beriladigan bo'ladi. Demak, ish bilan ta'minlanadi odam. To'g'ri, to'g'ri. Shu taraf ham buni qilmoqda. Demak, bu o'zgarishlar, bu islohotlar hali boshlanishi va bu keng qamrovda davom etadi. Bu aytaman, mana mana shu 4-5 yil davomida bu faqat aytib bizga tramplin bo'ldi. O'sha rivojlanishi Chirchiq, xudosi buyog'iga yana ham rivojlanib ketadi Chirchiq. Ha. Boshpanaga ega bo'lgan kishi o'z oldiga yuksak maqsadlar qo'yadi. Kelajakka ishonch bilan boqadi. Shu jihatdan aytganda, Chirchiq shahri ham zamonaviy innovatsiyalar va investitsiyalar shahriga aylanyapti. Eng muhimi, uy-joy qurish industriyasining rivojlanishi, hududlarni sanoatlashtirish, aholi bandligini ta'minlashga xizmat qilishi bilan barchaga birdek manzur bo'lmoqda.